Assalomu alaykum. Bugun siz bilan ismaloq somsa pishiramiz. Ishimizni xamirimizni qo'rishdan boshlaymiz. Xamirimiz uchun suv, tuz, yog' va un kerak bo'ladi. Xamirimizni uncha qattiq qilmay qo'rib olamiz va ozgina tindiramiz. Keyin ishimizni piyozimizni bitta piyoz kerak bo'ladi, maydalab, to'rtburchak qilib. Keyin ismalog'imizni ham ko'nglimizdagiday maydalab olamiz. Va ozgina yog' solib, piyozimizni tilla rangga kirguncha pishirib olamiz. Keyin ismalog'imizni 1 minutginaga ozgina tuz solib qovurib olamiz. Keyin esa xamirimizni yoyib, xuddi mantini xamiriday maylikda qilamiz. Chiroyli qilib xamirimizni yoyib olamiz. So'ngra mantidan kattaroq holda kesib olamiz. Kesilgan xamirimizga ozgina ismaloq solib, o'rtasiga konvert shaklida bukamiz. Chetlarini yopishtirib, o'rtasini havosini chiqarib yuboramiz. Keyin qizigan yog'imizga somsalarni solib, chetini qizartirib pishirib olamiz. Qarang, qanday chiroyli tilla rangga kiradi.